Universal xizmat ko'rsatish kanalidan yana bitta video обзор qilyapmiz. Mana ustamiz, elektrik ustamiz. Damas Center замок ka mana ma'lumot berib o'tadi. Nima-nimalar ketadi, aka? Yangi chiqqan mejigar. Mejigar emas, простой signalizatsiya, lekin oddiy pultdan farqi bor buni. Ham chiroyli turadi. Kayfiyat yangi chiqqan. Keyin Damasga oldin qo'yardik. Ya, olib bering, Hasan aka, o'ting. Hozir qo'shimcha ma'lumotlar qilib berib o'tamiz. Oldin Damaslarga qo'yardikda aka, oldin kontak yo'q edi oldin. Hozir kontaklar chiqib qolgan. Orqa eshikka ulayotganda kabel otilib turardi. Hozir unaqa emas. Kontak qilib qo'yib beramiz, xudo xohlasa. Ancha yil xizmat qiladi, eshik ochib yopganda ham ko'praklarımizga ham foydasi bor ancha. Eshik ochib yopilganda ham kabellar osilib qolmaydi. Ham uzoq xizmat qiladi. Pultlarimiz 220 000 so'm. Kelsanglar arzonroq qilib, chiroyli qilib bitkazib beramiz ishiga.